Telefonni ne tushirording? Namuncha vohma qilasan, shu ham muammomi? Pul bilan hal qilinadigan narsa muammo emas. Adamga aytaman, kerak bo'lsa ikkita olib beradilar. Ali, uyga kir. O'g'lingiz tarbiyasiga qarab qo'ysangiz bo'lardi. Maktabda hamma narsani pul bilan o'lchyapti. O'g'lim, sen bilan bitta joyga ketamiz. Ota, bu joyga nimaga keldik? O'g'lim, ishlarim yurishmayapti. Endi shu uyda yashaymiz. Unda men ham ish topib ishlayman hadi. Oyi, pulni qo'ydim. Ada, maktabga pul bering. Pul yo'q edi, bolam. Ketdik, ukam. Bunaqa kech kelsang, kelma ishga. Uzr, amaki, yayov keluvdim. Uyim uzoqroq edi-da. Ali, qara, klient keldi. Hozir sani galinu, hozir o'zim ham qarashaveraman. Xo'jayin, bolani qiynavordingiz-u, unchalik bo'lmaydi-da. Farzandni faqat moddiy emas, ma'naviy ham ta'minlash kerak. Bu tarbiya. Ali bugun ish kelmaganiga xavotir olib keluvdim. Endi hayotda do'stingni ham, o'z o'rningni ham topishingga ishonaman, o'g'lim.